26 avgust oxshomida Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tashkil etilgan yoshlar o'rtasidagi futbol bo'yicha respublika chempionatining final bosqichi Toshkentning Jar stadionida boshlandi va unda poytaxtning Navbahor hamda Jizzaxning Turon jamoalari o'zaro bir-birlariga qarshi to'p surishmoqda. Birinchi taym endigina boshlandi va biz voqea tafsilotlarini va o'yinning yakuniy natijalarini birgalikda tomosha qilamiz. Saatlarım zor, oyun zor geçmekte. Maydan holati o'ta zor. Rahmat. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, Yoshlar siyosati va sport vazirligi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, Yoshlar ishlari agentligi hamda O'zbekiston professional futbol ligasi tomonidan tashkil etilgan mamlakat kubogi bahslari juda qizg'in va murosasiz bo'lib o'tdi. Shunday qilib, respublika bo'ylab 250 mingdan ortiq o'g'il-qizlarni birlashtirgan Sog'lom yoshlar yangi O'zbekiston kelajagi shiori ostida o'tkazilgan futbol va mini-futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati kubogi musobaqalari yakunlandi. Respublika bosqichida o'g'il bolalar o'rtasida futbol va mini-futbol bo'yicha g'olib bo'lgan jamoalar mahallasiga mini-futbol maydoni, 2-chi o'rinni egallagan jamoalar uchun universal sport majmuasi, 3-chi o'rinni egallagan jamoalar mahallasiga streetball maydoni qurib beriladi. Qizlar musobaqasida g'olib va sovrindor bo'lgan jamoalar pul mukofoti bilan taqdirlandi. Yoshlar o'rtasidagi futbol bo'yicha respublika chempionatining final bosqichida Jizzaxning Turon jamoasi yaqqol 2 yil natijasi bilan g'alaba qozondi va hozirlarni taqdirlash marosimi davom etmoqda. Turganingizdek o'yin juda ham ajoyib bo'ldi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tashkil etilgan turnir shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Turnirda 1-chi o'rinni Jizzaxning Turon jamoasi, 2-chi o'rinni esa Toshkentning Navbahor jamoasi egalladi va ular bayramni nishonlashmoqda. G'alabamizga yana bir bor muborak bo'l deymiz. G'alaba muborak bo'lsin. Jamoangiz g'alaba qozondi va mana shu darajaga yetib kelguningizcha qanday mehnat qildingiz va g'alaba qozonishingizga ko'zingiz yetganmidi? Albatta, biz 2022 yil ham respublika bosqichida 3-chi o'rinni egallagandik. Oldimizga katta maqsad qilib 2023 yilda oliy o'rinlarni egallash, ya'ni 1-chi o'rinni egallash maqsad qilib shu yaxshi niyat bilan o'z ustimizda ishlab, bolalarimiz yaxshi o'zida ishlasa mana bu faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Endigi maqsadlaringiz qanday? Kelgusidagi rejalar jamoa bilan? Jamoa bilan keyingi yil ham xudo xolasa 2024-yil ushbu musobaqada qatnashish niyatimiz bor va yana 1-chi o'rinni qo'lga kiritib yoshlarimizga o'rnak bo'lish uchun mana sport orqali shunaqa natijalarga erishish kerakligini ko'rsatib qo'ymoqchimiz. Turon jamoamiz mana Davlat xavfsizlik xizmati musobaqasida o'tgan yil qatnashib munosib 3-chi o'rinni qo'lga kiritgandi. Bu yil mana Oltoy yo'ldan mashg'ulotlarni boshladik. Turon jamoasining maqsadi faqat respublikada munosib qatnashib chempion bo'lish edi. Xudoga shukr, bo'llamini uddaladi. Bizda kelib, Jizzax viloyatidan kelib, qo'llab-quvvatlagan muxlislar uchun Turon jamoasi o'ynadi. Ballarning kayfiyati zo'r. Hammasi bir oila bo'lib, aka-uka bo'lib, faqat maqsad bitta, chempionlik. Endigi niyatlar, keyingi bosqichlar. Qanday maqsadlarni qo'ygansiz oldingizga jamoa bilan? Xudo xohlasa Turon jamoasi bilan bunday to'xtab qolish niyatimiz yo'q. Bolalar yana o'z ustida ishlab, xudo xohlasa keyingi musobaqalarda ham yana bundanda yaxshi natijalar qo'lga kiritish. Bundan tashqari barcha g'olib va sovrindorlar uchun diplom, medal, velosiped va televizorlar topshirildi.